Super Abbos! Qayerdan olding? Noyob bankslar Uzum plastik kartasi bilan beriladi. Butun oilangiz bilan Uzum plastik kartasini rasmiylashtiring. Uzum Market va Uzum Bankda bankslarni yig'ishga ulguring. Ha, salomlashinglar mana o'rnimga. Salom jigar. Shumi bu bolalarni qon ekan akalar, что-то bilmayman, nima qazi qarta yemay qo'ydinglarmi? Haqiqatan yesa bo'larmikan bananni po'chog'ini, do'stlar? Nima bu kayfiyat? Mana shunaqamidik biz? Biz axir akalar bitta Discordda yig'ilganimizda anavi bo'lardi-yu, baqirishma buyini. Odamga o'xshab o'tirsang bo'lmaydimi? Deydigan holat bo'lardi-yu. Qani shunaqa, boshqatdan, boshqatdan. Salomlashinglar, qani ketdi mana. Salom, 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 qo'limdadir o'ng qo'lim. Va, endi bizga o'xshadi endi o'zimizda bolalar yo'q. Biz bugun sizlar kutgan, sizlarga va'da qilingan edi. O'zi aslida Paradise deb yozuvdim man gruppaga ham. Обновление kelishi umuman esimda yo'q, rostdan esimda yo'q. Обновление keldi va ertasi kuniga biz уже mana hozir berkinmachoq yangi eventni olyapmiz. Yaxshimisizlar o'zinglar, tuzukmisizlar, qalaysizlar? Assalomu alaykum. Boshlaymiz bo'ladi, demak. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Ultra hamda Upgrade ekrani. Bugun biz sizlarga bir ancha vaqtdan keyin bir berkinmachoq video qilaylik dedik. Lekin shuni bilinglarki, bu eventda men birinchi marta tushaman va birinchi marta yo berkinmachoqqa tushaman. Menga juda qiyin bo'ladi bugun. Oson bo'lmaydi menga. Shuni aniq bilaman. Qolganlar o'ynashgan bo'lsa kerak, baribir biror marta bo'lsa ham, lekin men hozir bir marta tushib ko'rdim eventga, резко o'lib qoldim, keyin yana chiqib ketdim. Xullas, u yoq bu yoq. Xullas, ko'p gapni boshlaymiz. Qaranglar, shart shundoq bo'ladiki, tushgandan keyin 2 minut berkinishga vaqt bo'ladi. Chunki zonani hisobga olishimiz kerak. И event juda katta ekan. Men shuni ko'rdim, hozir tushib ko'rdim. Juda katta. Xo'p, eventimiz shunaqangi bo'ladiki, eventimiz mana bu yerga tushaylik, a? Ruinsga tushsak, a, manimcha. Zona bersa kerak. Tushamiz. Okey. Ana shu yangi eventni o'ziga berkinasizlar-da, tashqarilarga chiqib ketish, anavilar qilish yo'q. Keyin chiqib bo'lmaydigan tomlarga iltimos, chiqib bo'lmaydigan tomlarga men chiqa olmaydigan. Ya, lekin qanoti bor, bemalol tushsangiz bo'ladi. Xohlagan joyga chiqa olasiz. Endi men hozir qanot qidirib yuray, boshqa vaqt o'tardi. Ну hozir tomlar. Qidiring, qidiring. Qidirasizda nima? Topolmasangiz, ja, topolmasangiz tushib beramiz. Keyin o'lgandan keyin terpiylarni qilib aytib berish yo'q. Aytib beraveringlar mayli. Unaqa huquqlaring bor. Ayol Bir marta tushgandan keyin ayol qimirlash beraman. mumkin emas. Anu berkingandan keyin qimirlash mumkin emas, yugurlab yurish, если что, aytib qo'yaman. 2 minut xolos aytib qo'y. Bir-biringlar bilan men joy qidirdim, o'tga tushdim, mani Apteka oldim. olaylik. Ha, apteka olaylik, zona kelib qolish ehtimoli bor. Yangi eventlarda akalar o'ynab ko'rmadik, bir streamlar xudo xohlasa tez orada qilamiz. Albatta layklar bosinglar, video рек ka chiqarish kerak jigarlar. Shuni unutmanglar. Deyman. Loot qilay. Loot nimaga kerak sizga? Yoting siz bekinib. Bo'ldinglarmi? Ketyapman. Yo'q, nima uchun? Nima? Hali biz loot qilyapmiz-u, joy topamiz. Ko'rdinglarmi? 1 minut qoldi lekin. 1 minut. 1 minutinglar qoldi aytib qo'yay. Iye. 1 minut bo'lgani 1 yo'q minut hali. o'tib ketdi Biz shu. loot qilishimiz kerak-ku hali. Voy. Nimaga loot nima keragi bor? Mana eventga Yo, tushganda zona kelib ko'rsatadi. qolamiz-u, keladi ana zona ketib qolganda kill urib yotishga. Ha, albatta tezlashinglar. Ha, ketyapman, sekin yuryapman уже. 15 sekund qoldi chunki. Siz bir 2 minut demang ekan boru. Ha, 2 minut bo'ldi, nima xohlayapsiz? 2 minut bo'lmadi. Men yondagi minut mayli, men yarim minut qo'shib berdim. 6:00 bo'lganda kiraman eventga. Hop, 5 15, 14, 13, 12. Ha, sotish bor. O'zinglarni xavfsizliginglar uchun sotib olsanglar bo'ladi bemalol. Men sotga aytyapti. Bir ketdim men, bo'ldi, уже qidirish boshlayman. To'g'risi hozir zona keladi, boshqa bo'ladi, keyin bo'lmaydi-da. Xo'p, men qaysi tomondan boshlay desanglar, men bir chekkadan boshlashim kerak edi, lekin o'ngdan boshlayman. Ketdim Ey, kim akalar. manmi otib tashlayman yo'qol. O'rtasidan boshlang aka. Chapdan, chapdan. O'rtasidan Tushib beraylik, to'g'rimi? Voy, otyapti kimdir mani. Eventga territoriyasiga kirsa Men bo'ldi, otaman. to'g'rimi? Nima kelyapsan man oldimga? Yo'q, endi men zonani ichida bo'lishingiz kerak-da. Ya'ni tashqariga chiqib, anu suvlarga tushib olib, Mashinadagi avokator chiqib ketgan, o'sha yerda yotibdilar. Ana rahmat jigar, rahmat. Boringga shukur. Mana bittadan loot qilib o'tib ketibdi kimdir. Bildim, bildim. Yuribdi bular haligacha bekinyapti. Mayli, o'zi biladi. O'z joni uchun avokator qurbon qildi. Bor? Mana bitta loot qilinibdi, от души. Va boshiga qanaqa qilib ketsa bo'ladi? Chiqsa bo'ladimi? Kaziyol bo'lsangiz boshida aytib qo'ying-da. Chiqsa bo'ladi manimcha. Mana bittadan loot qilishibdi lekin, shuni bildim. Qani, bu yog'ini bitta qaraychi. Asadbek, привет. Ichiga kiringchi, ichiga. Iya, bu kim bu? Ye, tursin hali. Pepe, atrofingizda anaqa so'g'la yo'qmidi, jigar? Bor aka, bor, bor, bor. Shu prям 90 gradus orqada. Menga yordam qiling. Ye. Sen meni sotding, do'stligimizda xoinlik qilding. Sen menga va'da berganding. Yo. Mana o'zi shuni qarash uchun keldim. Yana bitta. Ha, yo'q, yana Yana bitta. O'ng taraf, o'ng taraf. O'ng taraf. Biroq o'sha tarafga yuravering. O'sha tarafdan topasiz. Biz yo'q. Pulingni Rahmat jigar. Salomat. Boringga shukur deydi-ku. Yaxshi, yaxshi PP. Подписчик lar bildi уже, nima deb komment yozishdi, aytmas ekan. E, bu ot ekan bu. Voy ot. Ot bekorga turmaganda shu. Qarang-da. Yo'q, eventdan bu tashqari hisoblanmaydimi? Yo'q, tashqari, bu yer tashqari, u ichkari u. Ichkarida. Ha, bo'ldi, ha, bo'ldi, bo'ldi. Ot odamga qarab yuradi endi, to'g'rimi? Men lekin yaxshi qaralmadim-da, tepani bor-ku, qaytib kelamiz mayli, juda juda anaqa. Birlik kelib qor so'rab oling. Ha, shunaqa qilib, juda bo'lmasa. Ya bo'ldi, men bu yog'ida aytmayman. Bo'ldi. Topishib olsangiz ham mayli lekin. Bemalol, sizga ruxsat. Koordinat. Qo'lingiz bilan ko'rsatib bera qolmadingiz-da, Pepe. Koordinatni anig'ini aytaymi? Mayli, yaxshi bo'lardi. Yordamlaringiz uchun maqtov Odam yotibdi. Ertaga hech kim o'yinga qo'shmasin, bu baribir sotadi hammani, bizni sotgandi. Akemni kim otdi? Ответка ayt. Demak, yaqin atrofda. Bilmadim, so'nggi savol. Toping, bu kim? Xo'p, bu yoqlarni ham qaraymiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Sizni anaqa koordinatalaringizni bilib oldim, jigar. Juda u yerni otyapti shu bola. Men o'limdan qo'rqmayman. O'lim mendan qo'rqsin. Men akalar, специально men chekkaladan qarab yuribman. Yo'q. Kirsa bo'lmas ekan. Tavsiya qilmayman kirishni. Chunki ko'rinar ekanda. Tepalarga qarangchi. Ye. Pepeni ikkinchi qoring. Yo'q. Uni otib tashlang. Tilini uzib oling. Men ko'rganim yo'q. Yo'q, men uni aytmadim. Men o'zim ko'rdim buni. Hech qanaqa anaqa bo'yadi yo'q. Tepaga demaguncha qaramayapsiz. Yo'q, qarayapman. Demak, bu tepada ham odam bo'lishi mumkin endi, to'g'rimi? Может быть, может, может. Tepalarga odamlar ha, buni ham tepasiga chiqsa bo'la. Ha. Buni ham ha, ho. Ultra ma'lumot o'rnida anu tez yuradigan boru, sakrab turib tepaga ikkita bossangiz tomni ko'rsangiz bo'ladi, bemalol. Ha. Ye. Ye. Ye, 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 ye. Men nimanidir ko'rdim hozir. Yashasi bo'lgan. O'zinglarni sotgani kiribsizlar-da. Bekinmachoq o'ynagan emas, hamma bir-birini sotgani kiribdi. A, emasmi? Hamma baribir o'pishib yotibdi. Hop, nechta odam top? 4 ta odam topibman. Bu degani yana bizda ana eventga yana qaytib kelib o'lganlar, eshitdi, ish qiyinlashtirib. Ana Pepe keldi. O, chapingizda uchib keldi. Ey, kemang, ey, kemalaring. Kemalaring toshingni bila. Kemalaring, ey, mana shu yerga qo'yib ketyapsizlar. Zur. Men missionda yuribman. O, O! Ana. To'ting bo'yin. Uzafchik topdik. Men bu eventda ham bekinganda endi kimdir, to'g'rimi? Buni tomida hech kim yo'qmikan? Tomlarni qaraydigan bo'lib qoldim agar men Osmonga tushsa tomlarga bo'lar qarab. ekan. U osmonda qanaqa qilib chiqiladi osmonga? Kim tushyapti? Ha, bilaman aytgan. Uy. Elit, ha, o'luvdi-yu Elit o'zi. Tepaga chiqib keting. Avogadroni bekor o'ldirdingiz, bor mani ikki martalab ko'rmasa ketdingiz. Yutardim. Ha, yo'q. Da, lekin. Da, jigarlar. Lekin akalar, haqiqat bir kun kelib baribir qaror topadi. Bunga ishonamiz biz. Hop, men hali o'rtadaga kirmadim, no endi kiraman. Hozir o'rtadaga zona ham sekin kelishni boshlayapti. Kirmang, nima qilasiz? Ye, mana kim bu? E, Sattor aka. Eventdan tashqarida nima qilyapsiz? Yaxshimi bu? Eventdan tashqari emas. Eventdan tashqari bu. Bosing qizilga ichiga kirib. Kartaga Nega? qarang, event ichiga. Ya, tepadagi eventga chiqib ketasiz uni bo'lsa. Ha, yo'q. Endi yaxshi emas-da bu. Siz o'zi O'zbekistondan ham ketavergan odam bo'lsangiz, endi bu yoqda ham ketaveryapsiz. Eventdan ketardilar. O'zini o'zi portlatdi. Yaxshi. Xo'p. Tak, yana qayerda odamlar bo'lish ehtimoli bor. Qani, yordamlashaveringlar bemalol. Tepaga sakrang-da, ultra. Hozir. Haykali ikkitadan chiqib bo'lsa kerak. Men birinchi ichkarilarni qarab olay. Tomga qaysi tomga chiqsam, menga qaysi tomga chiqqanim menga. Berildi kim otibdi? Demak, orqamda ham odam bor ekan. Hozir u yoqqa borib, qaytib borib o'ldirib kelamizda biz bu bolani, to'g'rimi? To'g'ri. Mana shu tomondan otdimi yo anaqami, o'lgan odammidi bu yoki o'lmagan odammidi? O'lgan odam qaytib kelib otayotgan bo'lsa, aytib qo'yay, vaqtimni olib. Kim edi orqadan otgan Berilda? Qaydaman? Demak, hali o'lmagan odam bo'lgan bu. Sizdan kulyapti, qarang, topolmayapsiz. X1 ham o'zini portlatdi. 6 kishi o'ldirdi. O'zi necha kishi? 12 kishi kirgan bo'lsak, 6 kishi o'ldirgan bo'lsam, 5 kishi qolibdi hozir, to'g'rimi? Ha, Bashdan ichidami? Qatta bu? Qatta odam bu? Hozir otgan Mashinani o'rtasiga chiqib bo'lmang tepasiga. Qanaqasiz? Deyaptim-ku, ultra qani go. Voy! Yo'q. Ana. Tuba. Besh o'tdi kim edi? 5 o'tdi. Man edim. Yo'q, man emas edim. Shunday. Ey. Yarim yalang'och, 5 o'tdi. 5 o'tdida. Kim, men ko'rmay qoldimmi biror kishini? Magic'sida, Magic'sida. Yarim shu yalang'och emas, birga aytgani. O'rtaga boring, o'rtaga. Yo, hozir men bittaga odam. Shunchalik man bittadan redkiligidan kimdir hech otdi-ku, qilmagan kimdir. sizlar. Qayerdan u o'zida u Men shunchalik? bilaman aka. Mendan yordam so'rasangiz, zo'r. Ha, so'rayman sizdan, yordam Ana so'rayapman. zaldan sizga. yordam so'raysiz. Zaldan yordam. Issiq, issiq. Judayam, ha? O, Aynab yo'q, ketdi-yu. judayam emas. Yoz So'ng keldi. ketdi. Yo, Ha, mana shu atrof issiq, ha? Issiq, issiq. Sal issiq. 45 Ha, gradus. baggini bo'ldi orqasidan ekan. Juda isiyaptimi jigarlar? Aytib yuboringlarchi. Endi. Endi ochiqchalar ayta olmaylik, so'kmas ha keyin. Ha, demak shu atrofda. Bizni mujik, bizni mujikmiz. Bu spawn-ku, yo'li. Yo'q, spawn emas-da bu. Ha, issiq, issiq. Demak, issiq mana bu tegidamikin, ha? 90 gradusmi? Ha, yo'q, e. Hozir tirikmi? Hozir nima? Fayozim tirikmi o'zi? Ha, Fayozov Qanchalik issiq? Qani? O, issiq Fayozim qaynab ketdi. Anaqani Yo'q, Eranga ey. kraterdan chiqib ketgan shekilli. Juda qaynab. Issiqmi shunchalik? Ha. Zalda o'tirgandir balki. Voy, men yaqin kirmadim man ventilyatdan. Bu yerdan ko'radilar bemalol. Qarasam qaramabdilar ham. Qatta bu? Qani? Bu O, issiq deyish. qaynab ketdi, maka qoching, qoching keting. Yo'q, e. Iflosda man aldayapti-da, bular bor-ku. O'rtasidagi teshik ham Aldamayapman. Voy, ko'rmayapsizmi? Voy, qaynab ketdi. Ya, iflos aldayapti bular, ey, ishonmanglar, ey. Ha, ultra ko'rmadilar. Aldayapti, aldayapti. Yo, rostdan ham ko'rmadilar. Endi nima Tuba tirik ishmayapti? qolding aka. Suv bo'ldi-ku. Yo'q, o'lmadi Bilaman, hali. qattalik. O'ldi-yu. Ne buni ichib bo'lmayapti? Chimkanchidan ichib bo'lmaydigan qilib qo'ygan shunaqa. Ey, Ha, shunaqa qo'yibdi. Mishkani bosib. Bak. Aytib qo'ydim, to'g'rilab qo'yadi 1-2 kunda. Rahmat jigar. Qolgan odamlar endi qani endi men buni shunchasini qayerdan topaman-da? Qolganini ham yeyishtiradi. Keladi hozir уже. Yo'q-da. O'sha zona keladi o'sha. Endi u 15 ta aptechkam bor. Men aytaman. Voy, Ha, voy, zona voy. ketib. Voy, enalar 5 kishi topishim kerak, hali zona ketib. Xo'p, mayli. Hozir qidirib topamiz akalar. Havo qanaqa jigarlar? Bir anaqa bir gaplashib o'tiraylik. Iliq. Oy, qaynab Iliqlar, ketganda ketib yubordi-ku. Qaynaganda ketib Mana shu bola, mana shu bola real qaynaganmidi? Endi shu tomi o'rtasini tomiga yuring. Ha. Ha, mana shu Tomma tom tomondan yursa, endi chorlayapti cho'ta boyatdan beri borib. Tomma tom yuradigan maxluq. Bashnada kim edi? Magic Sammi? Yo, Pasha tepasiga chiqsa bo'ladimi hozir shunda uchib? Yo, chiqolmadim man, chiqib ko'rdim. Yo, chiqsa bo'ladimi o'zi? Mana shu tomondan kimdir otyapti. Qanaqasi? Qanot bilan chiqsa bo'ladi. Qanotim yo'q-ku. Qanotim yo'q-ku. Emasmi? Qani, mana bu qanotmi? Akbarali? O'ldingizmi siz? Bu tepa chiqaraveradi. Ertaga tushasiz. Ertaga tushasiz. Yo'q, ey. Voy, ertaga tushasiz. Bo'lmasangiz bo'ladi, uspetchi. Nima qilsam? Tomnikilarni ko'rasiz bo'ladi lekin. Anaqadan chiqib ketyaptilar. Maska. Mana maska. Tepadan qarab ko'rasiz bo'ladi. Sho'g'ib ko'ringchi. Pastga qiling, pastga. Qilyapman. Tomilarni ko'ring, tomilarni. O'zingiz portlatib yuboring. Ko'rdim men, cho'ta bitta anaqa ko'rdimda. Portlatib yuboring. Mana shu yerda bitta odam ko'rganga o'xshadim hozir. Mana bu tagida. Ha. X1 крыса терпила. X1 крыса. Tekstura X1 крыса lik qildi. Teksturada ko'rdim. Anaqa teksturada ko'rdim. Tushganimni ko'rdim. Videoda ko'rsatadi mufla. Videoda ko'rsatadi mufla. Teksturada ko'rib tushdim. X1 терпила lik qildi. Teksturada ko'rdim. Teksturada ko'rdim. Yo'q, hech ko'rmadingiz, ko'rmadingiz. Voy, nima qaytib tushaman bo'lmasa X1 oxiri tushib bo'lgandan keyin aytdi. O'sha joyga tushdim-ku. Yo'q. Baribir Yo'q. Avo aka. Mashinangiz qanaqa? Nima bu? Voy, voy, voy. Mana bitta kimdir ko'rganga o'xshab ketdimmi? O'zbaqaga o'xshab ketdim. Kecha kirib yuruvdim. Kirmadi. To'g'rilashgandir-da. Qoldi. Uchta odam qoldi-da, to'g'rimi? Uchta odam qoldimi hozir? Ha, to'rtta. Suva qatta, suvani sotinglar, gaz yo'llanglar. Uzr. Yo'q, voy. Suv hali qaynab ketuvdi o'sha paytda topolmadim. Yo'q, mana shu tomondamidi? Bordilar-da, ko'rinuvdi ham. Yo'q, Bilmadim endi. Ko'rinib turib, akalar, nechinchi minutda ko'rindi kommentariyaga yozinglar. Yodimda kim bo'lsa, mayli, nima qildi? O'sha qora kiyimda. Mana shudamidi? Yutganga nima edi? Yutganga? Yutganga maqtov yo'q. Deyda, ko'rmadingizmi, ko'rmadingizmi deb tashlashdi. Yutganga 63 edi. Yutganga 63 edi. Voy 63 yashcha qolmanmi? Mana suva, mana shu yerga keldim boya ham. O, qaynoq. Voy, qaynab ketdi. Mana. Voy! Yo'q. Voy! Voy, qaynab ketdi. Yana ko'zi ko'r, ultra ko'zi ko'r. Qata ko'zim ko'r mana. Qanaqa, qani ko'rmayapman shunchalik. Monitorda ko'rolmayaptilar. Mana shu yerga o'tirmayman. Voy! Discord ko'r. Mana shu yerdami? Ko'rib o'tirdim bori. Qatta? Ko'chkasini aytib bering, ko'rindi lekin bizga. Ana o'shada hamma anaqasigacha aytib berishdi. Endi nima? Qani, Voy, voy. Qani axir? Voy. O'z ko'ragan aka bo'ldi. Siz berkinmacha o'ynamay. Ha, aldashyapti meni akalar bular. Yo'q, hech qanaqa odam. Qani? Rostdan ko'rmayapsiz. Yo'q. Chunki yo'q-ku. Pastga tushguncha bo'pti aka mana. Voy, yana oxiri. o'tkazdi. Voy. Ha, mamimi? Voy iflos. Mamimi? O'lib ket, o'liblar ketgan bitib yurmay, maylimi? Ana. Bor edi eslichi. Abi ko'rinmadi-ku bu tepada, qancha tepada. Voy, ana deb qo'yadi. Bu kim? Voy, ana sheriga. Voy, bitta odam, ikkita odam qoldimi, bittami? Yo, bo'ldi, tugadi. Ha, o'zi tugadimi? Ikkita odam qoldi. Akbar Ali o'zini yoqib yubordi, boshqa joyga tushgan ekan. Ha. Mayitdim, bo'ldi. Bo'ldi, Kim yutdi? Magix yutdi. Qattasiz. Voy. Hozir mana Ha, hozir o'ldirganim oxirgisi. Mana ikkita odam qatta endi tirilgan. Ha, hozir zonadan qaytib keladi bular ikkitasi, to'g'rimi? Ha, zonada qaytib. Ha. Sherigini Endi da Magix yutdi deyishi qanchalik haqli bilmadim. Topolmagan odamim yutish kerak edi. O'zi aslida u mayli, oxirida qolgan odam deb. Oxiri topdingiz, oxiri topdingiz. Mayli, rahm qildik-da, shunaqa deb yutgan hisoblar. Lekin borib chiridim men, borib bu ana deysizlar. Ko'rinmagan ekan u. Yo, biza prikol qilib o'tiruvdik qizig'i. Men Yo, men bilardim. Ha, jigarlar, yana bir ajoyib bir qisqa lekin maza qiladigan bir videomiz oxiriga keldik. Sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Butun klandoshlarga rahmat. Xayrlashinglar, qani? Xayrlashinglar. Bye bye. Hayır. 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 Ha. See you soon. Keyingi videoda ko'rishguncha. Hammalarga katta rahmat. Agar bunaqa videolar ko'proq bo'lishini xohlasanglar, albatta like bosish, kommentariyada izoh qoldirish esingizdan chiqmasin va albatta obuna bo'lish. Keyingi video, keyingi simlarda ko'rishguncha hammaga xayr. Bye bye.